G'alacha. Aka, mol qancha bo'ldi? So'rayaptimi bironta? 18 ming. 18 ming. Muomalasi bor yoki yo'qmi? Bor, a? 18 ming mol, muomalasi bor. Bormang, qandaysiz? Aynan keling. Aynan bir ko'r. Jamoadan keling. Salacha. Aka, buzoqlar qancha bo'ldi? Ona bola qancha? 20 ming. Ona bola 20 ming. Ana karbator 9200 sotdik. Ona bola 15 ming. Shoxcha salacha bolasi bilan 20 ming somon. 20,000 buday qardish. Aka, mol qancha ekan narxi? Qancha? 12 ming. 12 ming. Bo'g'ozmi? Qisir. 12 ming somon, 9,000. Assalomu alaykum, Sizni aka. Yaxshimisiz? Qancha bo'ldi? 25 ming. 25,000 гусалаша шқати. Гусалашаш нав буда. Иравин. Ина. 25,000, 25 ming somon. Qo'y bozor. Qo'ylar judayam ko'p. Baran, barani farbi. Barani bisyor durumidagi imro'z. Qo'ylar qanchadan bo'ldi aka? Qaysi bir aka? Shu Aka, 1800 dan to 2300 gacha yana muomalasi bor. 1800 dan 2300 gacha. 1800 dan 2300 gacha muomalasi bor. Nega ajoyib qo'zichoqlar ekan. Kimga ma'qul bo'lsa, Sham bozoriga ba'zir keyimizlar, xudo xohlasa. Olindimi aka? Qanchaga olindi? 34 3400 somon. 3400 hazor. Savdo shay. Asror qancha bo'lyapti? 3,5 ming dedik. 3,5 ming dedik. 2700 qildi hozir. Qo'y olishda savdo qisir. Seni mazur degan. Yettaga tuva. Yettaga tuva. Nasib savdo to'g'ri. Ispaniya qushuricha bo'lasiz. Seni mazur. Azam aka buni so'radimi? Aha. 2400. 2400 so'm. 3000 deyapsiz, 2400 so'm. Siyazor degan. Sahibi siyazor ko'p, lekin muomala to'g'ri. Muomalaga xushro'y. Qanchadan? 2100dan. Barancha. Yo'q, barancha 2100 somon. 2100 sadi. Uni Doniyor qaysi? Ha, bunavimi? Ana Doniyorjon. Qabrda pul ko'p. Qaymaga qaysi sizdan? Hammasi o'zingizdan. Qanchadan bo'layapti endi? Sariq quyi, qora quyi. Avramga assalomu alaykum. Siz eshitdi. 21 22 101 102 hozir somon savdo dora. Barancha. Qani qancha bo'lyapti aka qo'ylar? Buni 12 12 qilyapti. 12 qilyapti. Bunisini 22 qilyapti. Buni 22 qildi, shundaymi? 8 qildi. Bunisi 18. Sog'liq aka bu. Bu ko'kni-chi, ko'kni? Buni ham 22 qilyapti. 22. Savdosi bor yoki qilyaptimi? Qilyapti, ha? Mana o'zi bu Siz qancha deyapsiz buni? 3000. 3000. Dirham. Sohibi siyosat guftesidan, lekin sadiddi deyinim. Dehqonga bering. 2200. Blogermi? Blogermi? Meni qo'shib reklama. Aha. Gaziga bosing. Qancha ekan bularingiz? Tak 3000 so'm deyapman. Qancha? 3000 so'm deyapman. 3000 somon. Taka, ha? Ha. Aha. 2250 qildi bozor. 2250 qildi. Mana. Nechi bo'lsa berasiz? 2,5 bo'lsa beramiz. 2,5 bo'lsa beradi. Ha. Serka qancha? Perovsk shossedagi bolalarga salom. Perovsk shossedagi bolalarga salom. Salomingiz albatta boradi. Qancha serka? 5000 so'm. Serka 5000 somon. 5000. Qanchasi urmagan? Muomala dora. Muomala xushuri. Takalar qancha bo'ldi aka? Mayli o'zingiz olmayman aka, o'zingiz olmayman. Ana o'zingiz olmang. Qo'rqasiz, uyalmang erkak. 2000? Qashqachani? Ma. 2000 muomalasi bormi? Ha. Bu takachi? Taka 2,5 2,5. 2,5. 2 bo'lsa beramiz. Dinimiz urmagan, lekin duosida aytgan. Bular sizdanmi aka? Ala qancha bo'ldi? Bolani 3000 deyapti. 3000 siyazor. Muomala do'ra, ha? Siyochi? Seyni mazor, ha? Seyni mazor, muomala do'ra. Har ish muomala do'ra. Bular sarkami, takami? Sarka. Mustaka. Ha, ala taka, qaraz sarka. Siyo sarka buday, alash takacha. Aka uloq qancha aka aka? Uloq. Necha pul berasiz meni? Narxini ayting. 1200. Ko'tarib bering. Bo'ldi, yem yig'in, ber. Badanini ko'ring, rosa semizmi? Qizilchi. Qizil takalaringiz qanchadan aka? 16 megan savdo dora, savdo xushri dora. Yo'q.